Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Xiva elektroset buyum bozori 103 magazin 2026 yil o'quv yili uchun sumkalarni tayyor etdi. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Hozir 103 magazinni ichida qo'ygan sumkalarini ko'rsatib turibman. Hozir magazin o'zidan ko'rsatib o'taman. 103 magazinga kelsangizlar, kanstovarni ham shu yerda bitirsangizlar bo'ladi. Obunachilarimizga ajoyib скидка lar bor. Videoni oxiridan ko'ring, скидка lardan xabardor bo'lasiz. Orientirni aytaman. Xiva elektroset dehqon bozorini eko bozorina giradigan to'g'risidan kirsangiz, chap tarafga burilib kelaverasiz. Nigora Optimni yonboshidan kirib kelaverasizlar ekan. Ina. Nigora Optim bo'lsa, shu yo'lakdan boramiz. 103 magazin. Ina 103 magazin chap tarafimizda ina sumkalarni xilma-xilini akkalib qo'yibdilar ina. Assalomu alaykum, Nuraddin uka. Assalomu alaykum. Endi obunachilarimizga, xalqimizga shunday ajoyib sumkalarni akkalibsiz. Endi obunachilarimiz uchun скидка laringiz bormi, nechuk bo'ladi? Obunachilarimizga bir yengillik bormi? Masalan, 3-4 bolali oilalar bor. Shularga bir скидка lar bo'ladimi? Bor, bo'ladi. Shu yil popkalar arzon, xudo xohlasa. Popkalar, misol uchun, shu devorda hammashini 100 ming so'mdan qo'yib berdik. 100 ming so'mdan. Три в одном osiladi ular yana. Ham endi markasini osiladilar. Bular boyana bozorda 140 120 sotib turganlar, ular ham 100 so'mdan. Ular ham три в одном osiladi. Oxfordlar bor. Oxfordlar 150 sotdilar, 130 120 beramiz. Originali. Bunda ko'p bolalar uchun 50 ming so'mdan popkalar. Три в одном osiladigan xo'jalar bor. O'g'il bola, qiz bola hammasi shudagi 50 ming so'mdan. Shu yerdagi 50 ming so'mlik sumkalaringizni qani deb ko'rsatsangizlar bo'ladi. Yodlarini solib, ina отдельный turibdi, ko'rsangizlar bo'ladi. Yana bir 3 sumka olgan oilaga 4 sumka ish 50 ming so'mliklardan подарка si ham bor ekan. Shundaymi, Nuraddin? Oo. Yana Bunda yangiliklar bor yana. Har xil. Ina sumkalar bir-biridan xo'shroq, ina qizlar yaxshi ko'rib asado ina sumkalarni hammasidan, hamma xilidan bor ekan. Yana eng bir yaxshi tomoni, hammari boshqalarga qaraganda arzon ekan lekin. Ish sumkani nedan berasiz? Bu sumkalar bozor 160 170 ta o'tibdilar. Oxiri 130 etib berib bilamiz. Yaxshi, ina aziz obunachilar, kanstovar ham ishodan bitirib ketaverasizlar. Sumkalarni ishodan olasizlar, kitobmi, daftar deyishilarmi, kraskalarmi, hamma narsa ina ish yerda. Daftarlarni ullisi, kichisi, ruchkalarni xilma-xillari ishi 103 magazinda. Мужской popkalar bor. Kodli, kodsiz, массажный, кожа li har xil variantlar bor. O'g'il Yana ham keladi hozir vibirlar. O'g'il bolalar uchun ina bon tarafdagilar ekan, ina ulli sumkalar ina xohlovchilar uchun. Xullas, ishi magazinga kelsangiz, o'zingizni ko'nglingizni yoqadigan sumkalarni Daftar ruchkalar. Xarid etsangizlar bo'ladi. Daftar ruchkalar оптом baho shunday. Оптом baho. Joningiz sog' bo'lsin, sizlarni 103 magazinda kutib qolamiz.